Alaykum aziz quyon ishqibozlari. Farg'ona Oltiariqda NZBK krolik fermamiz obzor qilyapmiz. Ferma sotiladi. Shu quyonlari bilan. Xo'p, quyonlarni bir qator narxlari bilan o'zlari ko'rsatib o'tamiz. NZB nemis samka 1 yoshdan o'tgan. 3 marta bolalagan, bolaga ideal qaragan, klemolari urilgan, 512 lira o'zimizninki. Xo'p, narxi 100 dollar. Срочно sotiladi, 100 dollar. Xo'p, Venezki belli. Ko'k ko'z bolalari. Klemo surilgan, 2 oylikdan oshyapti. Ularni narxi 300 mingdan qilib beramiz. Mana klemolari bosilgan ularga ko'rishinglar mumkin. Ular narxi 300 mingdan qilib beramiz. Xo'p, Venezki belli samka, xudo xolasa 10 kunlik bo'g'oz inshaalloh. Samesiga qo'ysa ovoz chiqarib qoldi. Samesiga qo'shgan videolarimiz ham bor. 150 dollar deyapmiz. Kelishadigan joyi bor, kelishtirib beramiz. Mana shu 5 ta samkachani onasi bo'ladi mana. Xo'p, NZB samka. Emas, bir marta ishladi, bolaga ideal qaradi. Bolalari sotuvda bor hozir. Ajratganmiz. 100 dollar. NZB samkalarimiz hammasi 100 dollardan. Tayyor samkalarimiz. Idealniy samka mana bu ham 100 dollar. Xo'p. 4 oylik qo'shkani qizi samka. Buni ham 100 dollar deyapmiz. Buni ichicha kelishadigan joyi bor. Emas samka bir marta ishlagan. Kallalari idealniy, uqalari shirokiy, qalin, klema urilgan, sotiladi. 100 dollar degan bo'lish. NZB samkachalar 3 tasi. 3 tasi. Bularni narxi 300 mingdan deyapmiz bularni. Kelishtirib beramiz. Xo'p, Venezki голубойlar. Ikkita sames, bitta samka bor, bir joyga sotiladi. 600 dollar deyapmiz. Oz-moz kelishadigan joyi bor. Bitta samesda operatsiya qilganmiz, absess bo'lgan edi. Ancha o'ralib qoldi, chiroyli holatda. Hammasi idealniy Venezkilar. Xo'p, bularning narxi 600 dollar deyapmiz uchtasiga. Venezki belilar 150 dollardan. Sameslari. Mana bu hozirgi bolachalarning otasi. Hozir yana shu samesga qo'yganmiz. Mana bu begona sames. Bemalol liniya qilib ishlasa bo'ladi hozirgi bolalariga. Mana ko'rishinglar mumkin. Xo'p, NZB fermamizni obzor qo'yapmiz. Xo'p. Bu 76 liniya sames. 200 dollar u sames, idealniy sames. 2 yoshga yaqinlashib qoldi, ishlash ideal. 3 liniya, ya'ni graf liniya sotiladi. Bu ham 200 dollar deyapmiz. Liniyaga ishlatilgan ideal sameslarimizdan. F7 liniya sames, ya'ni uqalari shirokiy, kalta buloq. Bu ham 200 dollar. Kelishadigan joyi bor. Xo'p, endi Venezki голубой samkamizni ko'rsatamiz. Venezki голубой samka joyi yo'qligidan ikkita NZBni bolasini tiqib qo'yganmiz. Birga yuribdi. Surayga ishlatgani ham mehribon onada bu. Bemalol begona bolalarni ham katta qilaveradi. O'zini bolasi. Shu 3 ta Venezki голубой hozirgi ko'rsatgan sameslarim bilan uchalasi mana shu samka bilan 600 dollar. Bu NZB paracha. 500 ming. Mana bu NZBchalar 50 kunlik bo'lyapti. Samka sames aralash, qonini boshqa qilib berish imkoniyatimiz bor. Bularni 250 mingdan optimiga gaplashaveramiz. Olmos kelishtirib beramiz. Mana bu yerda bo'g'oz samkamiz bor. Inshaalloh ko'payish arafasida bu ham sotilaveradi. Ko'payib olsa bolalari bilan suraga keyin sotaveramiz. Bu ham 100 dollar. NZB samka. 3-chi tug'ishi bu ham. Xo'p, NZBlar 2 oyliklari, klemolari urilgan, ideal holatda samka samez bor. Chiroyli, shiroki quloq, xolarini zo'r ushlaydi mana. Bular ham 250 mingdan berib yuboramiz. Srochniga. Mana yana bitta liniya, bular 6 talik. Bular ham xona zo'r ushlaydi, chiroyli holatda, xolari shiroki, qalin, klemolari urilgan. Bular ham 250 mingdan. Optimiga sal kelishadigan joyi ham bor. Ishlab beradi ular. Oxirgi samkamiz qoldi, bola boqayotgan samkamiz. Uxlashni qarang, beg'amligini. Dur. Bolalari bilan 150 dollar deyapmiz. F7 liniyadan 5 ta bolasi bilan mana. 5 ta bolasi bilan 150 dollar. Mana общий mana ekokrolik firmamiz obzori mana narxlari bilan. Общий sotiladi hammasi. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. NZB, Veneski aralash kattasi-yu kichigi-yu hammasi sotiladi. Hop, bu yoqda bitta obzorimiz qolib ketibdi. Original Velikan bor. Velikan samka suragatga ishlataman deganlar idealniy variant. 15 kunlik bo'g'oz. Original 100 talik Velikan. Agutiy rangi. Menda tarozi yo'q, totib beray desam bilmayman bir 6 kilomi, 7 kilomi yo'q yerida men. Katta narsa. Hop, bu ham sotiladi. 1 million deyapmiz, kami bor bu. Obzorimiz shu NZB firmamizdan.